Assalomu alaykum, hurmatli Navo telekanalini muxlislari. Yurt ohanglari dasturi yana efirda. Bugungi dasturimizda Sherobod dostonchilik maktabi vakillaridan biri Ramazon baxshi Boyqo'chqorov. Shanba. Ay baland tog'larga ay qarayman, ay Xudodan madad ay so'rayman, ay o'tgan bir aziz avliyaga ay kechalar Soat 10:00 da. Ay bilmaganing bildirayin, bilmasang ay xazon urgan gulday bo'lib so'lmasang, ay aslin asling bildirayin jon og'a. Navo musiqiy telekanalida.